Assalomu alaykum hammaga. Kotyollarimiz tayyor bo'lyapti. Aqlli kotyollarimiz. Bizni doimiy kuzatuvchilarimiz bu kotyol haqida ma'lumotga ega. YouTube'da ham, Instagram'da ham buni sinovdan o'tkazib videolarni joyladik. Baholasi zo'r natijalar. Shu o'zimizni uyga o'rnatib bir bonkiri necha kunga yetadi, qanaqa holatda ishlaydi, hamma narsalarni sinovdan o'tkazib oldik. Sinovdan yaxshi o'tdi. Mana keyin mana shu kotyoldan endi ishlab chiqarishni boshladik, xudo xolasa. Kotyolimiz to'rtlik listdan ishlangan. 4 mm shu rossiyskiy горячий listdan ishlangan. 25 kilovatlik 250 kvadrat joyga mo'ljallangan kotyolimiz. Dimoxodlar ham universalniy, ham vertikalniy, ham gorizontalniy moslasa bo'ladi. Mana shu to'rtta boltga ekanini yechib, buni bu tomonga qo'yilsa, gorizontalniy. Kimgadir mana shunaqasi kerak bo'lishi mumkin. Devordan teshib chiqarib, keyin tepaga chiqaraman degan maqsadda shunday foydalaniladi. Bo'lmasam, tepaga ulab, tepaga pryamoy chiqaraveradi. Shunga moslab ketilgan. Mana motorlarimiz ham 220 двойной reduktorli. Shu original motor reduktorlar. Ventilyatorimiz ham 85 wattlik. 85 wattlik shu original ventilyatordan misab modgali mana yoniga motorchiga irg'ib chiqqan bo'ladi. Ustalarning buni oddiylari mana bunaqa bo'ladi. Bu ham 85 watt. Shu original narsalardan foydalanganmiz. Shu sineklarimiz ham 6 mmlik qalinlikdagi plankadan bitta uzmasdan bitta yaxlit butun holatda ishlangan. Bunaqaligi kalso qilib svarkalab ulanmagan yaxlit bitta uzun plankadan teshib tayyorlangan. Kotyollarimiz tayyor bo'lyapti. Garelkasini ko'rsatdim. Garelkasi mana lapatkali garelka. Chugunli. Garelka buni yolishlarini videoda ko'rgan bo'lsalaring kerak. Mana shu holatda shu kotyolimiz hozirgi kunda mana 2026-yil mart-aprel oylarida $1200. Ekranda nomerlarimiz bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Chiroyli qilib tayyorlab beramiz, garantiyalarini beramiz. Dastavkalarimiz vodiy bo'ylab mutlaqo tekin. Vohaga, boshqa joylarga kelishilgan holda. Mana datchiklari ham mana shu podachning yoniga qo'yiladi. Mana hozir nastroykasi 10 sekund dam olib, 10 sekund ko'mir haydaydigan nastroykaga qo'yib qo'yganmiz endi buni. Mana endi 10 sekund shinek ishlayapti hozir. 10 sekund dam olib turadi. Mana xohlagan paytda buni bosilsa, shinegimizni pryamoy ishlataveradi. Bu ventilyatorimiz обороты. Xohlagan оборотga qo'yib ko'ramiz. Termostatimiz ham oddiy termostatdan bas. Mana shunday sifrovoy original termostatdan qo'yyapmiz. Kotyol sifatiga baho beraverasizlar. Shu kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirsalaring.
xursand bo'lamiz. Videoga like bosib, videoni shu kat yo'l qidirib yurgan do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Mana hozir bir qator ishlarni ham ko'rsatib o'taman. Shovqinga e'tibor qilmaysizlar. Mana motor reduktorlarimiz yig'ilyapti. Qopqoqlari, eshiklari. Ular qizg'in ketyapti. Shuninglarimiz bitta yaxlit o'ralgan. Mana bular bunkerlari. Bunker zagotovkalari mana shunday yig'iladi-da. Yig'ilib mana bu holatga keltiriladi. Kraskalarimiz ham e'tibor bersalaring, oddiy kraska emas, parashkovoy kraska ishlatyapmiz. Katurdan tayyorlanish. Mashinaning ichki qismi. Qalin mana to'rlik listdan ishlatyapmiz. Bu tomonlarda ham ish qizg'in. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kuzatishda davom etinglar.